barchaga xayrli kun arafa kunining hayajoni muborak ramazon oyining hayajoni bilan ramazon burchagimizni tayyorladim sizlarga ham buni ko'rsatgim va sizlarni ramazon oyi bilan tabriklagim keldi farzandlarimiz uchun bu juda muhim va qiziqarli albatta bizning yoshligimizda bunday narsalar bo'lmagan lekin hozir shunday ko'pki ko'p onalar kuchli hayajon va xohish ha bilan qilishyapti men ham kechadan beri farzandlarimga o'qishdan kelishingizga hadyam bor sizlarga ajoyib narsalar tayyorlayapman deb ularni ham qiziqtiryapman o'qishdan kelishlarini intizorlik bilan kutyapman buni ko'rib juda xursand bo'lishadi bu yerda nimalar bor har yili qiladigan xaltachalarim bor ancha yil oldin yog'ochdan olma daraxti va o'ttizta qizil olmachalar yasattirgan edim qizil olmachalar ichiga esa shirinliklar shokoladlar bilan birgalikda oyat hadislardan solib daraxtga ilib qo'ygan edim farzandlarim har kuni bir dona olma olib ichidan chiqqan shirinliklarni yeb xursand bo'lishardi oyat va hadislarni o'qib shu hadislar doirasida turli suhbatlar o'tkazar edik yillar o'tib oldin yasattirgan narsalarim eskirdi va bu yil esa o'zgacharoq uslub qo'lladim bularni tayyor sotib oldim ammo asosi bir xil xaltachani ichiga har kunlik hadyalar soldim xush kelding ramazon yozuvi ham bor buni sotib olishingiz ham o'zingiz tayyorlasangiz ham bo'ladi bu yerda esa ramazon bankamiz bor ancha yildan beri bolalarning ramazon qutilarini saqlab kelaman har yili tutgan ro'zalari uchun kichik kichik tasmalar berar edim ular qutiga solishar edi ramazon oyi tugaganidan keyin esa bu yig'ilgan tasmalarni bir biriga bog'lab ro'za tasmasini hosil qilar edik bu usmonlilardan qolgan odat hisoblanadi bu yil boshqa narsa qilmoqchiman chunki qizim meva hali kichik yoshda bo'lganligi uchun rangli narsalarni yaxshi ko'radi shu sababli o'ttiz dona rangli qog'ozdan kichik yurakchalar kesdim qizim mevaga va o'g'lim eyman uchun alohida o'ttiz donadan tayyorladim har kuni ularga bittadan beraman ular shu bankaga solishadi men tayyorini oldim xohlasangiz oddiy banka qilsangiz ham bo'ladi bu yerda muhim bo'lgan narsa bola ro'za tutishni his qilishiga uni ko'rishiga e'tibor qaratiladi chunki u har kuni ro'za tutganida yurakchalari ko'payadi va ularni to'playdi hozirdan o'ylayapman ro'za tugaganidan keyin u yurakchalarni bayram stolimizga chiroyli qilib bezatamiz bundan tashqari bu yerda yana ro'za daraxtimiz bor har kuni ro'za tutishsa bittadan bargini bo'yab qo'yishadi bu esa taqvim bir kunda necha soat ro'za tuta oldilar shuni yozishlari uchun taqvim qildim bu yil bandroq bo'lganligim uchun tayyor narsalardan foydalandim albatta siz bularni bemalol o'zingiz rangli qog'oz qalam ruchka va boshqa materiallardan foydalanib tayyorlasangiz ham bo'ladi men shu yilgacha barchasini o'zim qilardim bu esa zakot qutisi aslida har oy ay sadaqa oyi lekin ramazonda zakot biz uchun farz zakot qutisi uchun turli xil qutichalardan foydalanishingiz mumkin biror quti yoki banki shunga o'xshash narsalar ham bo'laveradi tayyorini ko'chadan sotib olishingiz shart emas bolalarga ehsonning zakotning ahamiyatini mana shunday yo'llar bilan tushuntirib berishingiz kerak shunday tarzda ramazonni farzandlaringiz bilan shunday ajoyibotlarga to'la ramazon burchagi bilan kutib olishingiz mumkin ramazon oyingiz muborak bo'lsin